Men Buxoro viloyati Kogon shahridanman. Mana shu Global Trend kompaniyasini balzamlarini, pal spreyini olib ichibman. Men anqaradagi kasalman. Men ko'kragim olib tashlangan. Chap ko'kragimda kistalar bor edi. Shu dorilarni 2 oy davomida qabul qilgandan so'ng kistalardan asaram qolmadi. Hozirgi kunda juda o'zimni yaxshi his qilyapman. Menda do'qoq zo'r kasali bor edi. Zo'qim kattalashib, 2 tomonda 2 ta tuguni bor edi. Shu dorilardan keyin zo'qim ham so'rilishni boshladi. Qon bosimi kasalim bor edi menda. Qon bosimim deyarli o'zida bezovta qilmaydi. Men bundan xursandman. Gidrompa menga shu Trend kompaniyasini dorilarini, balzamlarini, spreylarini tavsiya qildilar. Sxema qilib berdilar. Men bundan juda xursandman. Juda natijasi a'lo darajada. Sizlarga ham olib ishlaringizni tavsiya qilaman. Bundan hech qachon afsuslanmaysizlar. Men bundan juda xursandman. Olib ichinglar. Tavsiya qilaman. Rahmat, sog' bo'ling.